Rejissyor, aktyor, O'zbekiston xalq artisti Yodgor Sa'diyev qaysi jamoa darvozaboni bo'lgan? U futbol o'ynamagan? O'ynagan. Yo'q, bilmayman. Paxtakor. Paxtakor, to'g'ri. Ikkala qo'liga ham. Bo'yinbog' taqish miyaga qon yetib borishini necha foizga kamaytiradi? 30%ga. Yo'q, kamroq, 10 dan kam. 6. Yo'q. Yetti. 7,5. 7,5, to'g'ri. Aytdim. Ikkovlaring ham to'g'ri topdilaring. Eng ko'p yozuvchilar istiqomat qiladigan davlat qaysi? London. Angliya. Yo'q. Buyuk Britaniya. 3, 2, 1, Islandiya. Ikkovlariga ham. Menda nima ayib? 8-asrda Istanbul shahrini qaysi hayvonlar vabodan qutqarib qolgan? Mushuklar. To'g'ri. Ulgurolmay qoldim. Bularga kichkina kitob qo'yib berdinglar. Kalendar so'zi lotin tilidan tarjima qilinganda qanday ma'noni anglatadi? Kun tartibi? Yo'q. Pul bilan bog'liq. Pul bilan Pul bog'liq. bilan. Qarz daftari. Kichkinalarini menga qo'ying. Qarz daftari. Shirin paxta qaysi kasb egasi tomonidan ixtiro qilingan? Yozuvchi. Yo'q. Handolakchi. Stomatolog, to'g'ri. Har bir odam tunda kamida necha marta uyg'onishi olimlar tomonidan isbotlangan? 15. 15, to'g'ri. Bilib oldim. Bitta Rolls Royce avtomobilini yig'ish uchun necha oy vaqt sarflanadi? 5 oy. 7 oydan kamroq. 6 oy. 4 oy. 6 oy, to'g'ri. Qaysi davlatda echkilarni daraxtda ko'rish mumkin? Italiya. Yo'q. Maldiv orollari emasdir. Marokko. Marokko. Qolmadi. Lekin o'yin tugadi, bo'ldi, rahmat. Savollar Rahmat. Oling, oling. Charchadim.